Ertalab uyqudan turib yuz-qo'lingni yuvgach, u yoq bu yoqni yig'ishtirgandan so'ng darhol sayyorangni tozalashga kirishmog'ing lozim. Baobablarni har kuni qanday qilmay yo'q qilish kerak. Ushbu parcha Antuan de Saint-Exupéryning Kichkina shahzoda asarida keltirilgan. Negadir bu asar bolalar uchun emas, aynan kattalarga mo'ljallangandek tasavvur uyg'otadi. Yuqoridagi parchani ozroq tahlil qiladigan bo'lsak, Kichkina shahzoda inson ichki tuyg'ularini ochib beruvchi asardek. Qalb, uning o'zgarishi, ularni g'ubor bosishi va uni tozalab turish kerakligi haqidagi chaqiriq. Inson qalbi ham go'yo bir katta sayyoradek gap. Baobab daraxtlari bizning ichimizdagi salbiy fikrlar, alamlar, yechilmagan muammolar va yomon odatlardir. Agar ularni vaqtida tanib yo'qotmasak, ular ildiz otib butun qalbimizni egallaydi. Inson o'z his-tuyg'ularini kuzatish, toksik odatlarni tashlash, salbiy fikrlardan ozod bo'lishi kerak. Shunda qalbimiz yengil, pok va baxtni qabul qilishga tayyor bo'ladi. Demak, har birimiz o'z sayyoramizni, ya'ni qalbimizni muntazam tozalab turishimiz kerak.